Jim yurolmayman. Gulirano ishida yangi guvoh paydo bo'ldi. Men Yusuf Davlatjonman. Furqat tumani Chirkiy mahalla fuqarolar yig'inida yashayman. Mana shu soliqda boshlig'i va Gulirano Qosimova o'rtasida bo'lgan ishqiy munosabat bo'yicha 102 ga xabar bergan shaxsman. O'sha kuni 102 ga xabar berganman, shaxsimni oydinlashtirmasligini so'rab, lekin oradan 2-3 kun o'tgandan keyin Furqat tumani prokuraturasiga meni chaqirtirilgan. Kechki soat 1:30 gacha meni ushlab o'tirildi. Tungi soat 1:30 gacha. Bu yerda bosimlar bo'ldi. Bu yerda o'zimni shaxsiy o'sha fikrimni bildirdim, lekin bu fikrlarim bo'lmaydi, bu fikrlaring. Sen nima deyapsan? Men sizdan battarman men deb o'sha Furqat tumani prokuraturasi o'rinbosari Bekzod aka o'zim bilan yuzma-yuz xonada o'zi narigi xonada kirib tushuntirish xatini yozib chiqdi-da, menga ko'rsatyapti. Qani buni o'qib ko'raychi, qanaqa ekan bu ichini deb o'qisam, hammasi ichki ishlar xodimlariga negativ fikrlar bildirilgan edi. Faqat shu Gulirano Qosimova bilan o'sha soliq boshlig'ini yonini olgan holatlarda keltirilgan u yerda. Yo'q dedim, bunga men qo'l qo'ymayman, bu bo'lmagan holat-ku, bu bo'lmagan narsalar-ku dedim. Keyin uka, sen aytganda qilaver, sen agar hozir shularga qo'l qo'yib bermasang, soliqchilar seni kelib bosib qo'ymaydi dedi. Haligi endi o'zimda o'sha ishxonamni o'ylab, magazinimni o'ylab, tirikchiligimni o'ylab, oilamni o'ylab, haligi joyda qo'l qo'yib berdim. Lekin oradan qanchadir vaqt o'tgandan keyin Farg'ona viloyati prokuraturasiga chaqirtirildi. Sal ko'nglim yorishdi. Haligi joyga borgandan keyin endi bosim bo'lmasa kerak-da, shaffoflik bordir deb aytga borganimdan keyin aytda ham yana boshlandi. Seni qamayman, o'sha tergovchisi. Shaxsan meni telefonlarimgacha olib qo'yib, o'sha kuni tergov qildi. Keyin qarasam, bosim bo'lyapti. O'zi men 102 qilgan guvoh sifatida qatnashyapman hali joyda, lekin advokat olishga majbur bo'ldim. Sababi qarasam, charxpalak teskari aylanib ketyapti-da, o'zimga qarata ishlatyapti. Endi qonunni yaxshi bilmaymiz. Haligi vaziyatda o'zimni ehtiyot qilay deb 3 million so'mga advokat yolladim O'zbekiston tumanida. Keyin Xudoga shukr, advokatlarimiz boriga shukr, o'sha joyda meni o'sha qonuniy yo'l bilan olib chiqib ketdi. Bo'lmasa meni ham javobgarlikka tortmoqchi edi o'sha advokat. Turli xil bos seni qamayman degan joylari bor. O'zbekiston Respublikasida demokratik davlatda yashaymiz. 102 ga chiqqan odamni qamasa qanday bu tushunish mumkin? Hurmatli Shavkat Mirziyoyev, sizdan shuni iltimos so'raymiz. Hozirgi kunda mana bosimlar qilishni boshlandi meni magazinimga. O'sha magazinimga soliqchilar kelib, chek yozishni boshladi. Hozir yaqinda bo'ldi, mana 5 million so'mlik shtraflar kelishni boshladi mana. Endi aqdam bosim bilan Gulirano Qosimovani tomonidan bosim bo'lgan, Telegramdan har xil nimalarni yozgan o'zi shaxsan. Eri tomonidan hali sud tugagandan keyin o'ldirib tashlayman, o'sha davlatni, boshqani, o'sha 102 chiqqanim uchun shu gaplarni aytib, turli xil bosimlar bo'lyapti. Zerikdim. Вообще hozir holatim chataq. Nima desa bo'ladi? Bu yerda hozir bo'layotgan voqealar juda noto'g'ri ketyapti. Mana hozir ko'rdik, ichki ishlar boshlig'i va o'rinbosarini 4 yilga qamab yubordi. Vaholanki ular aybdor emasmidi? Aybdor emas lekin. Haqiqatan o'sha kuni men ko'rib, bilib telefon qilganman 102 ga. Ya'ni faxsh ishlarni ko'rgan. Faxsh ishlarni. Uni oldindan eshitib yurganmiz biz. Endi magazinda turaman, har xil gaplar keladi. O'sha kuni ham ikkilandim ozgina 102 ga chiqilishga. Sababi endi bu nima narsada endi 102 ga qilishdan oldin o'yladim. Ozgincha o'yladim, shuncha vaqt o'tib ketdi. Odamlar o'sha nimada kech qilgan, 102 kech tushgan deb ko'p nima qilib berdi. Uni eng qizig'i o'sha atrofda bo'lib turgan adolatsizlikni ko'rib, o'sha jinoyatni ko'rib, 102 ga xabar berib, bugungi kunda ta'nadoshnorlar ortida qolyapman. Yuqori turuvchi mansabdor shaxslar tomonidan bosim ostida qolib ketyapman. Hozirgi kunda o'sha magazinimga bo'layotgan o'sha chekka deydimi, nima deydi, soliq tomonidan har xil tekshiruvlarga sababchi bo'lyapti. Mana shu ishlar hammasi bu. Mana shu sud tugashi bilan mana shu bosimlar yanada kuchayyapti menga nisbatan. Endi bilmadim, O'zbekistonda 102 ga chiqib bir jinoyatni bilib turib, uni tegishli joyga murojaat qilgan odamni shunchalik aybdor deb qarab, unga nisbatan har xil bosimlar qilish, bu tushunmadim. Bu adolatli ishmi yo bilmadim. Hurmatli Shavkat Mirziyoyev, sizdan o'tinib so'rayman. Hozirgi kunda menga nisbatan bo'layotgan bosimlar
tobora ko'payib bormoqda. Boya aytdingiz, prokuratura menga bosim qildi, videolar, keyin u bosim qilgan videosini so'rasam, o'chirib yuborishibdi deb aytdingiz. Shu haqida ham gapira olasizmi? Keyin yana bir narsa, o'sha Farg'ona viloyatida o'sha prokuraturada bo'lib turgan tergov jarayonida shu voqealarni tergov xodimiga aytganimda ham ularni ham inobatga olmagan. Faqatgina shu melisalarni qamash, men melisalarni yon bosish tarafida emasman. Hech kim menga bunday gapirasan deb majburlagan yo'q. O'zim ichimdan adolatsizlik bo'layotgani sababli mana shu videoni izoh berishga majbur bo'ldim. Iltimos so'raymiz, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, siz adolatli prezidentsiz, yurtboshimizsiz. Sizdan adolat kutib qolamiz. Hozir Furqatda bo'layotgan bunday ishlar juda chalkash bo'lib ketdi oxirgi kunlarda. Yo, prokuraturaga izoh bering. O'chirib yubordi videoni deyapsiz. Qaysi videoni o'chirib yuborgan ular? O'sha kunga kerak bo'lsa Furqat tumanida bo'lib o'tgan tergovgacha surishtiruv jarayonidagi o'sha xonani ichida turgan kameralar ko'tarsa, agar o'sha kuni qanday bosimlar bo'lganini aniqlashtiradi. Shu bo'yicha ham bir izoh bersin. Shuni so'raganingizda nima deyishdi? O'chirib yubordik deyishdimi? Buni aytganimda ularni inobatga olmagan tergov jarayonida, o'sha Farg'ona viloyatida. Men nima deyapsan? Xuddi u tergovchi biladi men erta 100 ga qilganimni. Ko'rib yonimda turgandek gapiradi hali joyda. To'lka bosim qo'l qo'yib bergandan keyin sen Toshkent shahariga ketasan, 2 kun ko'rinmay turasan, melisalar ko'ziga bo'lmasa seni qo'ymaydi ular deb. Shunday bosimlar bo'lgan. Bularni hazm qilib bo'lmaydi. Shunchalik prokuratura tomonidan kuchli bosim bo'ldiki, haligacha o'zimga kelolmay yuribman. Hozirgi kunda ham davom etyapti mana. Qachongacha davom etadi? Bunga kimdir to'xtatadimi, buni izoh beradimi? 24 ga kirdim meni yoshim. Hali shuncha yashashim kerak. Hozir yangi O'zbekistonda o'zi adolatni ta'minlab beruvchi, adolatni himoya qiluvchi odamlar adolatsizlik bilan mana bunday ishlar qilishi, bilmayman, qonunga ham, u dunyoda ham to'g'ri kelmasa kerak deb o'ylayman, o'zimning fikrim. Shularni inobatga olishlaringni, bularga huquqiy baho berishlaringni xohlayman. Bu yerda bo'layotgan, internetda bu chiqayotgan Gulnora Qosimova tomonidan qo'yilayotgan videolarni hammasi ham rost emas. Buni ichida kommentariyalarda yozilayotgan to'maris ayol deb shunchalik ko'kka ko'tarishyapti, unday holat bas. Hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, fikrlaringni bir tomonlama o'ylamanglar. Tangani ham har doim ikkinchi tomoni bo'lgan. Qarsga ikki qo'ldan chiqadi, hech qachon bir qo'ldan chiqmaydi. Shuni inobatga olinglar. Demak, siz shaxsan ko'rib guvoh bo'lgan shunaqa ishlarni. Shaxsan mana shu vaziyatda ko'rib guvoh bo'lgan shaxsman. Lekin guvoh bo'lgan insonni hozirgi kunda qamayman, u qilaman, bu qilaman, bosim ostida qolib ketishim, bu umuman hech qayerga siqmaydigan ish bo'lyapti hozir.